telefonu kutarsızca. Ye, ma. Yaxşılab qotirin, qara, tepalarni qaragin, qishib ketmasin. Eshitaman. Alo, dadasi? Uy topdingizmi? Ha, ha, ha. Gaplashayapman, gaplashayapman. Hali topmadingizmi? Ertaga bizni chiqarib yuborishlarini bilasizmi? Onasi. Dadasi, jon dadasi, tezroq toping. Ko'chada qolmaylik tag'in. Bor. İjaraga uylar chiqayapti, lekin qimmat. Arzonroqlari bor, lekin umuman sharoiti yo'q. Xo'p, harakat qilyapman, xo'p, xo'p. O'ynab o'tirganim yo'q-ku. Siqilib ketyapman. Jon dadasi, tezroq shu uydan keta qolaylik. İltimos, tezroq toping. Bo'pti, bo'pti, yaxshi niyat qiling. Topaman. Albatta topaman, xo'p, xo'p. Bo'pti. Saqib turdim hozir. Alo, assalomu alaykum. Haligi e'lon bo'yicha telefon qilayotgandim. Ijaraga uy kerak edi. Kim yashaydi? İkkita farzandimiz bor. Kelin bilan nikohingiz bormi shuni? Ha, bor, bor. E? O'zingiz nima ish qilasiz? Buni nima ahamiyati bor? Aka, ahamiyati shuki, meni bir qo'lim bor. Shu qo'liga qarab turadigan yaxshi oila izlayotgan edim. Ijara haqqi olmayman. Kechirasiz akajon, hovlingiz qaysi tomonda, uzoqroq emasmi? Shahar chekkasida. Aka, shu buloqqa borib ko'rsak bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Faqat bitta sharti bor aka. Hovlida mol qo'ylar bor. Shularga qarab turish kerak. Bo'ldi, bo'ldi aka. Xudo xolasa bo'ldi, qarab turamiz. Ha, ha, ha. Aka, men haligi ustaxonada ishlayman. Mashina ustasiman. Kelingiz uyda. Ishxonada ishlamaydi. Farzandlarim uyda o'tiradi. Siz undan xavotir olmang, aka. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Qaraymiz o'zimiz. Agar eplayman, mollarga o'zimnikiday qarab turaman desangiz, mayli, gaplashamiz. Haligi mollar ko'p emasmi? 5-6 ta bilan 2 ta mol bor. Ya, bo'ldi, bo'ldi. Aka, ko'p emas ekan-ku, eplasa bo'ladi, qaraymiz. Faqat ularga yaxshilab qarab turish kerak, aka. Yem xashagini. Yem xashagini o'zim berib turaman, undan xavotir olmang. Qachon ko'rsak bo'ladi? Bo'pti, unda yaxshi. Kechroqqa telefonlashib uchrashamiz. Xo'p, bo'ladi. Kutaman, akajon. Xo'p, bo'ldi. Rahmat sizga. Xo'p, xo'p, xo'p. Salomat bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. Xudoga shukr. Hey, Xudo, o'zingga shukr. Aka, mana bu yer yotoqxona. Kelaveringlar. Kelmas ki. Bu yer mehmonxona. Ha, mehmonxona. Ha. Mana bu yer yuvinadigan xona, mana bu yer esa oshxona. Ha, ha, ha. Televizorlar bilan hamma narsa sharoit bor aka. Juda ham yaxshi aka, juda. Endi o'ng tomondagisi mollarga, qo'ylarga xashayxona qilganman. Hamma yemlar mana shu xashayxonada turadi, aka. Faqat sizga o'sha gap. Mollarga, qo'ylarga o'zingizlarnikiga qaragandek qarab berasizlar. Aka, siz bundan umuman xotir olmang. Biz ham yoshligimizda qishloqda o'sib, mol boqqanmiz. Xudo xolasa, aka, ko'nglingizdek qarab beramiz. Unaqa bo'lsa, ko'nglim to'q, aka. Xursandman. Yana bir gap bor. Haligi moling bor, holing bor dedi. Endi uyda mol bo'lgani bu baraka degani. Albatta. Aytganingiz kelsin, aka. Xotirlang, aka, xotirlang. Qani, ichkariga kiramiz. Bo'ldi, bo'ldi, hozir kiramiz. Keling, keling. Bo'ldi, hozir kiramiz. Xo'p, xo'p. Kelinglar. Xo'p. Ha, nima bo'ldi? A, yaxshi-ku, qara. Ma'qulmi senga? Kim bo'lgandan keyin ma'qulda? Obbo, yana boshladingmi? Ha, ijara puli yonimizda qolyapti. Yig'ib-yig'ib nasib bo'lsa uy olib chiqib ketamiz shu yerdan. Shuncha mol holga kim qaraydi?
O'zigam yoshing naqshodan mol boqqansan-ku. To'rtta molga qara olmaysanmi? Bo'pti, bo'pti. Ey, ensa qilmagin. İşten boş paytlarimda o'zim qarashaman. Kelishdingmi? Qarashasiz. Yo, albatta. İşte bu bo'lganimda o'zing qarab turasan. Kelishdingmi? Bo'ldi, chehrangni ochgin hozgina. Ey, xafa bo'lib qoladi. Xo'p. Yur, yur, yur. Qani. Qani onasi kel qani. Voq. Voq, onasi qara. Chiroyliligini, pardalarini aytmaysizmi? Voy, remont. Yap, yangi uy ko'rdingmi? Ha. Menimcha hali hech kim bu yerda yashamagan. Ey, menga qara, eshit. Va chiroyligi demasdan bolalarga qara, yana aboylarni, pardalarni bilasak qo'ymasin, bo'ptimi? Xavotir olmang, meni bolalarim tarbiyali bolalar. Bo'pti, yo, birovning uyi, tushundingmi? Xo'p. Ko'z qorasida asrash kerak. Qar, o't onasi. Kexana. Oy, mamam. Chiroyligini. Oy. Oy, xudoga shukr. Qara, chiroyli uy ekan, ey. Ha, risa chiroyli. Hovlilar ham kattagina ekan. Mayli, xudoga shukr, yaxshi bo'ldi, qara. Yaxshi insonlar ko'pda ko'rdingmi? Bir so'msiz uyga qo'ydi-ya. Lekin dadasi, baribir o'zing uying bo'lgani yaxshi. İjara, ijarada. Xo'p, menga qara, onasi. To'g'ri gaping, ijara, ijara. Lekin ozgina bir mana shu buyoqqa ijaraga ketadigan pullarni yig'sak, xudo xolasa. Yangi oladigan uyimizni boshlang'ich to'lovini yig'ib olamiz. Shundaymi? O'shaning uchun sabr qilib, noshukur bo'lmasdan turib turamiz endi. Necha yildan beri bitta shu gapni eshitaman. Ana olamiz, mana olamiz, ana yig'amiz, mana yig'amiz. Yig'ilmayapti dadasi. Mana yana aldab, sulda mana shu ijaraga olib kelib o'tqizib qo'ydingiz. Yana hovliga ya, tayyorgina issiqqina domdan keldik. Oy, ijara turgan bitta sen emas, ko'pchilik turibdi. Mayli, noshukr bo'lmay turgan olamiz, ha demak. Ozgina sabr qiyin. Sabr qilsang, yig'amiz pulni, borib uy olamiz. Yangi o'zimizni ham uyimiz bo'ladi onasi. Qo'y endi. Xo'p, bolalaringdan sekin sen joylashaverdi, bo'ptimi? Men ishxonamdan bir xabarlar olmasam, 2-3 kundan beri hamma ishlarim qolib ketdi, tushundingmi? Mijozlarim har kuni telefon qilib dod deyishyapti. Bo'ptimi? Mayli, bora qoling. Qani ilohim, men tinchlik xotirjamligini bersin. Ilohim o'zingizlarni chiroyli xonadoningizlarga ega bo'linglar sizlar. Alloh akbar. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Yaxshi o'tiribsizlar. Ha, rahmat, rahmat. Uzra kelganingizni bilmay qolibmiz. Ha, chaqirdim, chaqirdim, hech kim eshitmadi. Sekin kirib kelaverdim. Endi haligi, endi uzr sal tuzirdi, ovozi baland bo'lib qopti. Xush kelibsiz. Qarshi oling, oling. Dasturxonga rahmat. Bolalar yaxshimi, tinchmisizlar? Ha, rahmat, rahmat. Xudoga shukr, ancha o'rganib qoldik. Qarang. Xudo yetkizdi o'g'lingizni. Yangi uy. Juda mazah turimiz. Bu yoq mana mol hol deganda, keyin haligi ijara pullarini ham olmayapti. Bizga ancha yengillik bo'lib qoldi. Ha, o'g'lim bu gapni aytganda bir ham xursand bo'ldim. Katta savobga qolding dedim, to'g'rimi? Endi o'g'lim asli chorvaga qiziqadi. Bu hovlini olgandan keyin bekor turmasin deb shu mollarni olib tashladi-da. Qiynalib qolmayapsizlarmi ishqilib? Yo'q, yo'q. Juda yaxshida. Hali aytishadi-yu, uyda mol bo'lsa baraka bo'ladi deyishadi. Sizlardan oldin bitta oilani qo'ygandik. Unchalik eplay olmadi mollarni, yaxshi qarashmadimi? Ana endi mana xudoga shukr sizlar kelib qoldinglar. Xonadonga baraka kiradi menimcha. Rahmat. Ya xolajon, xotir olmang, biz eplaymiz nasib bo'lsa. Albatta. Xolajon, biz oldin shaharda ijarada yashar edik. Haqiqatan ham ijara turish juda ham qiyin edi. Buyog'i ikkita farzandimiz bor. Ha, topganlarni hammasi ijaraga ketardi. Shunaqa. Agar 3-4 so'm orttirsanglar, ana u mana yerga katak qurib, bir 3-4 tovuq qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Qo'ylarning yoniga 2 qo'y qo'yib olsanglar bo'ladi. Qo'shiy boqib yurasizlar, to'g'rimi? Albatta, gapingiz to'g'ri. Ha? Xayolimizga ham kelmabdi. Yaxshi fikr. Nasib bo'lsa, rahmat. Olib o'tiring, xola. Rahmat. Oling. Bolam, choy ich. Xo'p, rahmat, oyi. Ishlaring yaxshimi, bolam? Xudoga shukr, yaxshi. Hovlidan xabar olib keldingizmi, oyi? Ha, xabar olib keldim. Yaxshi o'tirishibdimi?
Ha, binoyda o'tirishibdi. Juda yaxshi oilaga o'xshaydi. Ha. İcara may icara yuruvurib rosa qiynalishibdi. Ha. Shuni yaxshi qilding, bolam. Mana uying ham egali bo'ldi. Ham bir musofirni ko'nini olyapsan-da. Juda yaxshi ish qilding, bolam. Shu desiz. Bir narsani o'ylab qoldim-da. Nimani? Ularning ikkita farzandi bor ekan. Ha? Shunga bitta bolasi bilan sog'in sigir olib bersammikin deb o'ylab turibman. Har holda sut qatiq bilan og'izlari oqlanib turarmidi deyman-da, oyi. Voy bolam, juda yaxshi o'ylabsan. Voy, buni qancha savobi bor bolam? Juda yaxshi o'ylabsan. Bo'lmasam, oyi. Ertaga vaqtli turib mol bozorga borib bolasi bor sigirdan sotib olaman. Ha. Nima dediz, oyi? Juda yaxshi bolam. Xo'p. Shu yetarmikan? Voy. Nima ber, birinchi marta ko'ryapsanmi? Qaqqa turishingni qara. A, bo'y yemmo berish kerak. Dadasi, qo'yliga qarashi mumkin. Lekin sigirlarga qara olmayman. Voy, nimaga qara olmaysan sigirlarga? A? Nimadan qo'rqasan? Aqishlarda boqqansan-ku. Qo'rqaman-da dadasi. Suzvosa-chi? Ey, ahmoq qilma. Suzmaydi. Yuvoshgina dedim-ku senga, qara. Suzmaydi. Tegini kim tozalaydi? Men qara. Bo'pti, ertalab o'zim qarayman. Ishga ketaman. Kechqurun ertaroq kelishga harakat qilaman. Shu peshinga bersang bo'ldi. Bo'ptimi? Bo'ldi. Men bolalarga qarayman, dadasi. Voy, qanaqa xotinsan. Bolalarga ham qaraysan, bunga ham qaraysan. Kelishdingmi? Vahima qilavermagin. Muncha aqllisan, ha? Bo'lsang-chi tez-tez, vaqt ketdi. Voy, darvoza. Men qarayman. Uni bir bor qaragin, qarayman. Hozir chiqaman. Hozir. Otur aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, Xudoga shukr. Qani, o'tiravering. Voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Botir aka, yaxshimisiz aka? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Mana aka, sog'in sigirdan olib keldim. Juda yaxshi, juda yaxshi. Sizlarga shu. Yo'q-a. Sutidan, qatig'idan foydalanasizlar. Bemalol sut qatig'ini ichinglar. Agar mobodo suti ortib qolsa, bizga ham berarsizlar. Bo'lmasam o'zingiz bilasiz aka. Xo'p, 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 beraman. Agar yemi tugab qolsa, menga qo'ng'iroq qilsangiz, yemini ham olib beraman, xo'p? Bo'ldi, bo'ldi. Faqat aka, iltimos, yaxshilab qarab turasizlar, xo'pmi? Aka, xotirjam bo'ling, bo'ldi. Rahmat sizga, avvalo bor. Men hozir. Qani aka, olib yuring, bu yoqqa olib yuring. Olding. Ey, yasha, yaxshi odam ekan, ey. Ko'rdingmi, onasi yaxshi, bunaqa odamlar topilmaydi. A, bu nimasi? Yana sigirmi? Obbo, nima qildi sigir? Voy, kallang bormi? Sut, qatiq bolalaringa tekin bo'ldi-ku. Otganni mayli beramiz. To'g'ri aytasiz. Men biznes qilaman. Sut qatiq qilib, do'konga chiqib sotaman. Jimmi, eshitib qolaman. Pul qilyapsiz. Voy, qanaqa sharmandasan. Birovni narsasini sotish gunoh bo'ladi. Kallang bormi seni? Ha, mayli, otganni beramiz. Har bo'ldi, beramiz otganni. Yaxshi bo'ldi, onasi. Yaxshi bo'ldi. Gap yo'q, gap yo'q. Aka, bog'lab qo'ydingizmi sigirni? Bo'ldi aka. Ey, yashang, yashang. Hammasi joyida. Bo'ldi. Botir aka. O'labay. Akajon, o'sha gap. Qani olinglar bolalarim. Qani o'g'limga sutdan bergin. Oh, oh, oh. Qara o'g'lim, sutdan. Mana. Bu qizim. Oh, qizim, mana shuni sechkin, maylimi? Oh. Ey, Zulola. Qara, sigir rosa barakali ekan. Bir chelak sut turibdi, qoyilman. Mayli, beraver, ichaman. Ha, rossa barakali sigir ekan. Dadasi, shuncha sutni nima qilamiz endi? Qiziqsan, endi nima qilardik? Bolalaringga yedir, ichir, ortganini uy egasiga beramiz. Nima? Uy egasiga? Uy egasiga? Ha, men tayyor xizmatkorman ularga. Ey, nimalar deyapsan? Aqling bormi o'zi? Sigir ularniki. Ularni uyda o'tiribsan. Berishing kerak. Nima deganing bu?
Namcha xo'jayin san hamma narsaga. Nima qildi ularniki bo'lsa? Abu sigiri sog'ayotgan kim? Menmi? Demak, xolasam sotaman, xolasam beraman. Bu meni ishim. Mabar jindifini bo'lib qolganmisan? Nima degani ku sotaman deganing? Oy, ortganini berasan, bola chaqang issin, yesin. Berish kerak, sigir ularniki. Nima qildi? Men ham yaxshilik qilib, yem xashagini beryapman. Bo'sh vaqtimda tegini tozalayapman. Nima qildi? Voy boshim. Chiqib. Ol bolam. Olila. Bo'pti. Ko'p gapirmagan sog' o'rgin. Qani qizim bor. Och. Qani. Hayır eşitemem. Ha, onası nima gap? Alo dedesi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tez siz gapirishim ko'p edi. Nima gap? Buqa ipini uzib ketdi. Voy. Axob, shunga vahma qilasan, boshqa ip top bog'lab qo'ysang-chi? Yo'q, men qo'rqaman, Botir aka suzadi. Axob, qo'shnilar bordir, birontasini chaqirgin. Ay, eshitamanki, ko'rib turibsan. Hech kimni bu yerda tanimayman-ku. Qop, nima qildingsan? Biroq ilojga bora olmaysanmi? Yo'q, o'zingiz kelib bog'lab bering. Oy, onasi, shuncha yo'lga borib kelamanmi? Mingta ishim bor, ulgurmayapman ishlashga. Botir aka, kela qoling, iltimos. Qo'rqaman. Bo'pti, hozir boraman, bo'pti. Ehtiyot bo'llaring, bolalarga qaragin. Xo'p, o'zingiz ham ehtiyot bo'lib suzib yubormasin. Darvozani bekitib qo'ygin. Assalomu alaykum. Keling. Va alaykum assalom. Dildor opam yo'qmi-la? Yo'q-la, aytib ketdilar, sutmi? Ha, sut olib kelgandim, mana. Rahmat. Mana kechagi sotilgan sutingiz puli. Aha, rahmat. Yaxshi ekanmi sut? Ha, yaxshi. Ko'plar so'rashat, ertaga sal ko'proq kelasiz. Bo'ldi, xo'p. Ertaga yana olib kelaman. O'zi sigiringiz nechta? Sigirim bitta. Nima edi? Ko'p bo'lganda hadsiz onlar eshitdi. Voy. Sizdan bitta iltimos qilsam maylimi? Xo'p. Faqat mendan olayotganingiz hech kimga aytmang. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, rahmat. Ertaga yana kelaman, yana sut olib kelaman. Xo'p, bo'ladi. Mayli, yaxshilik. Xo'p. Zirola. Ovqating. To'xta, to'xta. Ha? Nima qilyapsan? Pul qilyapman. Sutga ham suv qo'shib bo'larmi, tushunmadim. Bo'ladi. Oy. Oy, hey. Nega bunday qilyapsan? Axir bu gunohku. Dadasi, sut juda quyuq ekan. Azgina suv qo'shib ko'paytirib oldim. 5 litr sutni 10 litr qilib sotaman. Qanaqa ayolsan? Uyda egasi bizga yaxshilik qildi. Sut ichinglar deb bergan, suv qo'shib sotinglar degan yo'q. Qachon bir nima qilsam, qarshi chiqaverasiz. Ha bo'lmasam ko'proq pul toping. Mash sigirisi egasiga berib yuboraman. Oy, muncha terz gapirasan ha? Ha? Ma chap tomoningda turganmisan? Dadasi, dadajonisi. Axir birimiz ikki bo'lsin deyman. Meni ham to'g'ri tushuning. Mayliqiya. Biror kuni bir joydan tez chiqmasa bo'ldi chiqilib. Yo'q, deyib chiqmaydi. Boring, siz ishingiz qilib turing. Men ishlarim. Voy, unday qilma. Voy. Voh, odam bo'lmasa ekansan qisqasi. O'zim bilaman nima qilishni. Kimdir bormi? Voy. Kimdir bormi?
Kimdir var mı? Vay. Şunca çakırsam ama geçtimadiyiz ha. Ay, yaşı mısınız? Kaçan geldiniz? Hazır geldim. Hazır? Kirin kirin yige. Ne makale yapsın kızım? Sütke, su koş yapsın mı? Yok. Hazır gördüm o balam. Sütke su koşup duru deyiz o. İyi ha, az yine bu sim kupaysın digendim. Ne mi? Şunu borlarınızı yedirmek için misiniz? Ha? Ha? Gelin, herkese yanımda sorarsam, üstü kem çıkı yaptı deyisiz. Kem çıkı yaptı dey? Şimdi kem çıkı yaptı deyip çünkü su koşup durursa mı? Bugün kem roh çıkkandı. Şunun için sal köpaytıraydı gendim. Köpaytırın, gelin köpaytırın. Köpaytırıp dükkançı yap çıkayın. Köpaytırıp koşunlarga berin. Şu yakışma kızım. Ne günde de yapsız? Ahır trikçiliği. Trikçiliği deysiz bu günah gibi olan. Tepada huda körüp durup tanmasını. Her bir ameliyazı körüp durup tepada. Hala bunun cevabını ne deysiz bana? Men sizge 2 litre süt alıp koyayım. Hazır. Unga ham 1 litre su qo'shgandirsiz? Yo'q, hola. Toza. Unga su qo'shganim yo'q. Ha. Menga qo'shganingiz yo'q. Lekin qo'shnilarga qo'shganini beryapsiz, ha? Unday qilmang, jon bolam. Buni javobi yomon. Bu katta gunoh, qizim. Hozir, hola. Men sizga mana su qo'shilmagandan 2 ta sut beraman. Oli. Ke bolam, o'tirgin? Ha, oyi, tinchlikmi? Ha, tinchlik bolam. Nima bo'ldi? Yaxshi. Ha, bugun hovliga o'tdim. Xo'sh, ijarachilar yaxshi o'tirishibdimi hovlida? Ha, yaxshi o'tirishgan ekan. Lekin bir xunuk voqeani ko'zim ko'rib qoldi-da bolam. Iya. Tinchlikmi oyi? Nima bo'ldi? Tinchlik. Birdan darvozadan kirib, oshxona tomonga qaradim, chaqirib bordim, eshitmay qoldi kelin. Keyin ne ko'z bilan ko'rayki, sutga suv qo'shib turganini ko'rib qoldim, bolam. Yo'q. Keyin tayinladim, kelin, bunday gunoh ish qilmang, bunaqa ishlarni. Buni gunohi og'ir deb tayinladim. Shunaqa deng. Bilmadim. Uni o'sha sutni do'konga ham sotar ekan, qo'shnilarga ham sotar ekan. Qo'shnilarim ancha nolidi bolam. Suyuq sut sotyapti, ijrachilaringiz dedi. Ishonmasdan ikkilanib kirib, ko'zim bilan ko'rib qoldim-da bolam. Oyi, nima deysiz? Bu yog'iga nima qilay? Ayting, maslahat bering. Endi nima qilarding bolam? Insofni o'zlariga bersin. Endi tayinladim. Balki insof kirib qolar. Yaltır yultır köleyiz yok diyor. Kayarda aldıyız.
yaptım da. Sütke su koşken pullar ezi aldınız mı buna? Ne yaptı? Sizge ağırlığı çıkan yok ki? Hey Zilola, senge neçin madde ettim? Sütke su koşup bulmaydı, bunu akıbatı yakışı bulmaydı deyip ettim. Bulmasam o birin. Ay şunu pullarge bollar mıyam ki intirdim. Sizge kosa, şunu yama bir miyiz? Kaçan gece cavri sana. Bir yap yapır bu muydu? Bir yap yapırsa bıdır bıdır bıdır. Yaraşıptı mı? Karay. Kiroliliğini karay. Ana. Barbar. Senin akıl kırmasayken de. O bir siz. Kırat. Abba. İşte ben. Alo Botreke. Uyge tez yetip gelin. Zuhur'da namazası bu mu yaptı? Ne mi? Isık çıksa değilsen mi? Ahop doğru verdiğin mi? Ha verdim. Uff. İltim o aslında. Siz tez roh keli. Doktor'a alıp barış keli. Bola namazası bu mu yaptı? Bu yaptı bu. Vahmakımla haz yetip barama. Bu oldu uzun tez yoldan çakırama. Hop hop hazır. Haz yetip barama. Hazır hazır. Vay bola canım iyi. Odamı korktu yubardın. Ay. Oğlum, bana indi yaşlı yigit buldum. Şimdi ki, avukattan kupran iş gerek. Benim oğlum, odam uşağında bakat buladı. Kan ol, aç da aldın, ol. Ma bola, sütün içi var gen, kim aç iyiyse. Ha? İçmiyorsan? Ne geçmiyorsan? Ne ki bola? Ha buptu, avukat iyi. Avukat iyi. Ay. Anne, kurdu ismi dedesi, bula şunaka. Tayyor süt içmiydi. Al kızım al, tez tez ye. Zilola. Labi. Bugün Nafisa opa telefon kıldı. Ne dedim? Bizden Nafisa opa juda rancıdı. Nege rancıydı? Nege rancıydı? Mollarga karab, uylarını uyqıp oturgan bo'lsa. Yani nimasiga rancıydı? Al kızım. Senga neçe marta aytdim. Sütke su koşmagin dedim. Ana gördün mü? Kasafatı balaya vurdu. Koşullar gel, dükkan gel. Sütü satken indi, bilip kaptı, eşitip kaptı. Ne akılışım kereydi? Ha? Ne akılışım kereydi? Ha bu mesela şu önce süt aynıp kalsa, taşa bir barışım kereyi miydi? Onu uval yok muydu? Ben sana taşa vardı geldim yok. Ha şunu ettim ki sana, artık kalken olsa bir egesi olur. Ha bir yapman, artık yanını süt yapman. Ne masiyom on bunu? Az sigiriz, her günü 8-10 litre süt verse. Az süt de bende. Aho, 8-10 litre süt verirken bulsa, sütü köp bulsa, yanına bana su koşasan onge. Dadası. Ruz gar, gar bulsa. Ha köprak bul, teşip çıkar mıdır? Ha? Zilola. Bu işini başa kılmayın. Bu işin ahir yaşlılığından tükemeydi. Dadası, ha evazige mallarge karab durmuz ku? Ne? Mallarge karab durgen bu sen. Evazige tekinge durup sen. Bir sum pulinde olma yaptı. Ha bu mesela ne makul değilsiz? Ha bunda o kopra pul topayım bu mesela. Sigirini yem soğumasından kaytar var amızı. Hı? Ha bu da cığı bir an bulur mu? Çerçep gittim. Tezroq shu uy sotib olsangiz-u shuncha g'alvadan qutulsang. Ijarada yashash jonimga tegdi. Birov xizmatkori bo'lib, ani molli tegidan chiqmaslik ham jonimga tegdi. Nimaga qarayapsizlar? Qani ol. Noshkur xotin, ha, noshkur xotin. Ey, imkonim bo'lganda shu buna uy olardim. Mashg'ulotlar menga kerakmidi? Sabr qil. Olamiz shu uyni. Bo'pti, ovqatingni.
kim kim bilirim ahmoq senga gapirib. Dadasi, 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 tez turing. Tashqariga chiqing. Nima bo'ldi? Vahima qilma, nima bo'ldi? Buqa o'lib qoldi. Buqa o'lib qoldi. Ha, endi endi egalarga nima deymiz, dadasi? O'sha yana shu yetishmay turgan deya, nimaga o'lib qoladi deya. Voy, ko'rdingmi onasi? Oqlikka suv qo'shkaruvchi mashaqa bo'ldi. Endi shunga men aytdormanmi? Voy. Ha? Mashkur. Xursand bo'lgin. Jonga emas, molga tegdi. Chiqib chiqib qoling. Bo'pti, qochib turing. Ey xudo, nimalar bo'lyapti o'zi? Endi ko'p kuyunmang. Novvasni kuni bitib qolgan ekan. Endi o'ldi ketdi. Nima ham qilamiz endi? Xolajon, ming bor uzr. Molingiz asrab qololmadik. Endi mayli, kelgan balo qazo shunga urgani rost bo'lsin. Xola, siqilmang. Nasib bo'lsa men navosizni pulini qilib beraman. Voy, o'zingizlar zo'rg'a yashayapsizlar-ku. Qanday qilib qilib berasiz? Endi navosizni pulini qilib bermasangiz ham mayli. Faqat o'g'lim aytdiki, ularga ayting, boshqa uy topib chiqib ketishsin dedi. Xola, qarang, endi qo'lim pul ko'rganda-ya. Endi o'g'lim, sizlarni ham tushunaman. Endi mol boqish ham oson emas-da. Endi qolganlarni sotib olmoqchimiz. Mayli, mayli. Lekin albatta nasib bo'lsa pullaringiz hammasini qilib beraman. Mayli. Yo'q, yo'q, xijolat bo'lmang pulidan. Sizda ayb yo'q. O'zingizni aybdor qilib his qilmang. Faqat o'g'lim kelinni tarbiyalang. Xo'p. Uzr. Mayli. Yaxshi turib turing. Mayli, xola, sog' bo'ling. Xo'p. Yaxshi boring. Zilola, bo'ldingmi? Muncha imlisan-a? A bo'l tez-tez. Kunlar kech bo'lib qoldi. Qani bolalaring qani? Chaqirsang-chi. Hozir kelishyapti. Dadasi, biroz o'tiraylik. Biroz o'tiraylik? Voy, nimasiga o'tirasan? Qirni qilib endi o'tirasanmi? Agar sen noshkur bo'lmaganingda edi, qaysar bo'lmaganingda o'tirardik hali beri. Xudoning mehribonligi bilan yaxshi odamlarga duchor qildi. Bir so'm pul bermasdan turdik. Qanaqa ayolsan o'zi? Seni bolalaringa sut qatiq bo'lsin deb yaxshi inson ekanmir. Sigirlarimizga chaqib berdi. Qiyashingni qara. Yana o'tirarmiz. Sizga yordam bo'lsin debman, dadasi. Qanaqa yordam? Halollik barib yaxshi. Necha marta aytdim senga? Harom bo'ladi dedim. Birovni haqini yeyish yaxshi emas dedim. Mana oqibati. Mana endi qayerga borishni ham bilmaymiz. Bola chaqa bilan ko'chama-ko'cha yurishimiz qolganda endi. Shu suvda tashqarida turamizmi, dadasi? Xo'sh, qayerga boramiz? Hozir uyga boshqa odam keladi. Chiqib ketishimiz kerak. Bol bolalar chaqir. Botir akamni gapida jon bor. Endi yana boshqa joyga ko'chib, sarson sargardon bo'lamiz. Rostdan bu hovlining qadriga yetmabmiz.